sahobalar tabirida vatan tushunchasi payg'ambarlardan keyin eng ulug' insonlar sahobalardir ularning hayotida ham vatanga bo'lgan muhabbatning yorqin misollarini ko'rishimiz mumkin ibn hamdun o'zining At-Tazkiratul attazkiratulamduiy asarida keltiradi ibn abbos roziyallohu anhu aytadi agar odamlar vatanlariga qanoat qilgandek rizqlariga qanoat qilganlarida biror banda rizqdan shikoyat qilmasdi umar roziyallohu anhu insonlar vatanlarini sevmaganlarida shaharlar harob bo'lur edi vatanlarni sevish bilan shaharlar obod bo'lur deganlar oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinaga kelganlarida abu bakr va bilol kasallikka chalindi oyisha roziyallohu anho aytadi ikkisining huzuriga kirdim va ey otajon qandaysiz ey Bilal, qandaysiz dedim abu bakrni istima olganida o'tar chog'im topsaydim ahlimda qo'nim kovush ipidan yaqin insonga o'lim der edi Bilaldan istima ketganda ovozni ko'targancha eh qaniydi bo'lsaydim yurtimda bir kech orzu misol vodiylar yetolmasman hech atrofda bo'lsaydi o'sha chog' izhir va jalil majinna obiga ser qani shomayu tofil der edi izhir va jalil xushbo'y hid taratuvchi o'simlik nomi majinna johiliyat davrida haj mavsumida bo'ladigan uchta katta bozorning biri shoma va tofil makkadagi tog'larning nomi oysha roziyallohu anho so'zida davom etadi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzuriga kelib ikkisining xabarini bergan edim allohimma habbib ilaynal madinata كحبنا مكة أو أشد وصححها وبارك لنا في صاعها ومدها وانقل حماها فاجعلها بالجحفة. دب دو اقل دلر. إمام بخاري روايته. دو انين ترجمها اي اللهم بزقا مدينة مكة كهبة ياكي وندنهم هم لي uni tuzatgin va soimiz va muddimizga baraka bergin undagi isitmani juhfaga ko'chirgin bilish muhim Bilal roziyallohu anhuning isitmalagan holida ham dard bilan də avvora bo'lish o'rniga bir kun yoki yarim kun o'z yurtida bo'lishni orzu qilishi vatanga bo'lgan muhabbatning belgisidir bu holatga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning indamaganlari yoki uni inkor etmaganlari balki u zotning madina haqqiga duo qilishlari bu muhabbatning shar'iy ekanligini ko'rsatadi faqihlar tabirida vatan tushunchasi faqihlar vatanni 3 ga bo'ladilar birinchi vatani asli, ya'ni asli vatan Asli vatan inson tug'ilgan manzil yoki oilali bo'lgan joy ikkinchi vatani iqoma, ya'ni vaqtincha istiqomat qilinadigan vatan yoki safar vatani ham deyiladi vatani iqoma unda oilasi bo'lmagan 15 kun yoki ko'proq turishni niyat qilgan shahar yoki qishloq uchinchi vatani sukno ya'ni biroz turish maqsad qilingan vatan vatani sukno musofirning 15 kundan ozroq turishni niyat qilgan maskani manzili kishi vatanidan boshqa bir joyga safar qilishni xohlasa shariatimiz unga farz namozlarni qasr qilib o'qish mahsiga mas tortish muddatining 1 kundan 3 kunga uzayishi ramazon ro'zasini tutish mubohga aylanishi kabi bir, bir qancha yengilliklarni beradi faqihlar hajning hikmati va savobi ulkan ekaniga vatan firoqi va o'rganib qolgan narsadan ayrish bilan nafsga tarbiya berishni sabab qilib keltiradilar imom zaylai rahmatullohi alayhi tabinul haqoyih kitobining haj bobida aytadi hajning hikmati vatan do'stlar aka ukalar oila va ota onadan ixtiyoriy ayrilish bilan nafsni o'ldirishdir imom qarofiy rahmatullohi alayh az zahira kitobida hajning foydalaridan biri nafsga vatan firoqi bilan odob bermoqlikdir degan avliyolar tabirida de, vatan tushunchasi tasavvuf namoyondalarining ibratli hayotlari biz uchun katta tajriba maktabi hisoblanadi undan vatanga bo'lgan muhabbat borasida ba'zi parchalarni keltiramiz shayx najmiddin kubro rahmatullohi alayh najmiddin kubro rahmatullohi yashagan davri o'ta og'ir shiddatli va murakkab edi o'sha vaqtlar mo'g'ullarning markaziy osiyoga hamlalari kuchayib chingizxon askarlari movrov nahrdagi yirik ilm shaharlarini birin ketin ayovsiz bosib olayotgan edi chingizxon avval buxoro keyin samarqandni vayron qiladi 1221 yilning iyul oyida chingizxon askarlari xorazmga yuzlanadi tarixchilardan ibn asir rahmatullohi ning ta'kidlashicha chingizxon o'z yurishlarida eng ko'p askarni xorazmga jo'natgan chunki xorazm aholisi ko'p edi undan tashqari xorazmliklar shijoat va matonat bilan tanilgan edilar o'rtada ayovsiz jang bo'ldi mo'g'ullar shaharni 5 oy qamal qilib turishdi har ikki tomon ko'p qurbonlar berdi lekin dushman tomonning talofoti ko'proq edi chingizxon yana yordam kuchlarini jo'natdi tarixchilarning yozishicha najmiddin kubro rahmatullohi alayhiga chingizxon tomonidan unga qo'shilish taklifi bo'lganda o'ylab o'tirmay rad etgan xorazmshoh u zotga 60 nafarga yaqin shogirdi bilan shahardan chiqib ketish taklifini aytganida ko'nmagan shogirdlariga sizlar ketaveringlar men dushman bilan olishaman deb shaharda qolgan dushman shaharga kirgach najmiddin kubro shayxining xirqasini kiyib jangga kirgan va mo'g'ul bosqinchilari tomonidan shahid etilgan najmiddin kubro hazratlarining shijoat javonmardlik va vatanparvarlik kabi ezgu axloqiy sifatlari bizning zamonamizda ham tarbiyaviy jihatdan o'z qiymatini yo'qotmagan desak xato bo'lmaydi. Uzotning vatanparvarlik sifatini namoyon qilishlari bugungi kun yoshlari qalbida vatanparvarlik hissini yanada oshirmog'i tayin abu naim rahmatullohi alayh o'zining hiliyatul avliyo kitobida ibrohim ibn adham rahmatullohi alayhining vatan haqida aytgan so'zlarini keltirib bunday deydi ibodat bilan mashg'ul bo'ldim men o'zimda nafsning vatanga intilishidan ko'ra shiddatli og'ir narsani topmadim yana boshqa so'zida tark etganlarim ichida vatandan ayrilish shiddatini biror narsaga o'xshata olmadim deilgan. mashhur mutasavvif olim sofi Alloh yo rahmatullohi alayh vatan haqida quyidagilarni aytadi yaqin bil kimni ko'proq aylasang yod bo'lur do'sting do'stingsani ey odamiy zot bilur har odam o'g'li bo'lsa uyg'oq vatanning aslidur bizlarg'a tufroq sufloyor hazratlari yuqoridagi baytda bizga quyidagilarni nasihat qilmoqda o'zini hazrati insonga mansub ekanligini davo qiluvchi har bir g'aflat uyqusidan uyg'oq sergak odam vatan deganda de, odamning loydan yaratilganiga ishora qilib tuproqni tushunmog'i kerakligi darhaqiqat insonning asli tuproqdan yaralgan kim shu tuproqni qadrlar vatanim deb hurmatini joyiga qo'yar ekan bilsinki u inson avvalo bu bilan o'zini aslini hurmat qilayotir o'zini aslini hurmat qilmaydiganlar esa o'zgalarni hech qachon hurmat qilmaydi